Assalomu alaykum, Chorva Vadi kanalining obunachilari. Obunachilar, videoda oxirigacha ko'rib, o'tkazvermay ko'rib turinglar. Manfaatli video bo'lgan. Xudo xolasa 3 million 600 ming so'mdan katta-katta arashan qo'zlar qilib qo'yganmiz. Laykni bosib, qo'llab-quvvatlab turinglar. Qirg'izistonni toza qonli Arashan, Edilboy quzu qo'chqorlarimizni izlab yurgan obunachilarimiz uchun, aka, xudo xolasa oq yuz, oq quloq. Videoda oxiricha ko'rib turing, aka, narxi ham bugungi o'ta arzon bo'ladi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Chorva Vodiyda muntazam ravishda va tasodifan ravishda kuzatib boruvchi hurmatli obunachilar, akalar, xudo xolasa bugungi sort toza, toza Qirg'izistonni qo'yini izlab yurgan obunachilarimizga, akalar, mana sifat sorti zo'r, narx arzonlardan kelgan. Manzil Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Sariq qishlog'i turibdi. O'sha arzonchi оптом chi Nurul akamizda, xudo xolasa katta qo'shilmasamiz, akalar. Videoda oxiricha ko'rib turing. Laykni bosib, obuna bo'lib qo'ying, xudo xolasa. Ularga ham скидка qilib berasiz, aka. Layk bosing. Assalomu alaykum. Assalomu Sherzodbek, alaykum. Yaxshimizmi, obunachilar, yaxshimisizlar? Xudo xolasa videoda oxirigacha ko'rib, qo'llab-quvvatlab, otangga rahmat deb поддержка ham berib turinglar. Kanal yangiligi uchun arzon qo'yib beraman. O'ylagan Arzon qo'yib narxlardan ham berasiz, aka. Xudo xolasa 200 ming, 300 ming arzon qilib Aka, beraman. kanalimda bugungi yangisi. Xudo xolasa Скидка yangisi. qilib, chiroyli qilib qo'yib berasiz. O'ta arzon qo'yib beraman. Hurmatli obunachilar, mana bir qator ko'rasizlar, hammasi oq yuz, oq quloq. Toza Qirg'izistonniki, aka, mana. Xolasa O'zini udorlari. Buni sonlari necha bosh, aka, bu yerda? Buni soni 65 ta. Soni 65 bosh, mana. Xolasa, aka, mana bir qator ko'rasizlar, mana. Hammasi raketa dumbak orasida mujmal qo'yib ko'rayotgan bo'lsangiz, imkoningiz yetgancha, xolasa, oling. Baraka topasiz, barakasi ichida. Imkoningiz bo'lsa, aka, tepasiga kelib ko'ring. Asfalt bo'yda, mana, akalar, xolasa kelaverasiz. Sonlari serob. Bu bo'ybas nechaga beramiz, aka? Bo'ybas 75 ga beramiz. 75 ga, xolasa 75 плюс минус atrofida olaverasizlar. Mana haqiqiy daromad qilaman, pulimga pul qo'shaman deb yurgan obunachilarim uchun, aka, xudo xolasa mana sizga sharoit, tez foydalanib qoling, aka. Xudo xolasa, aka, buni доставка lari qayerga qilib beramiz bo'ladi? Доставка si оптом olganga 12 ta viloyatga доставка si bor. 12 ta viloyatgacha ketaveradi, aka. Xotirjam ketaveradi. Aha, mana hurmatli Donalabgacha obunachilar. kelishamiz. Donalabga kelishilgan Kelishilgan holatda, aka, mana holatda. yevish necha kun garantiya beramiz? 10 kun garantiya beraman. 10 kun garantiyasi bor, aka, mana. Qorinni ko'ring. Mana Qo'ylar qorinni. qarang, aka, ey. Jamila. Qo'ylar yirik, uzunligini qarang, uzunligiga, aka, rangiga, xudo xolasa dumbalariga bir qator o'zlaring e'tibor berasizlar, akalar. Yaxshi bo'ladi ham qo'ylar, akalar. Sizlarga, xudo xolasa, yomon qo'ylar tavsiya qilmaymiz, Yo'q, yo'q, aka. yo'q, yomon qo'y bo'lsa chiqarmaymiz. Xudo xolasa tangiday g'ubori yo'q qo'zilarni. Mana yangi, akalar, xudo xolasa kechagina yetib keldi, akalar, issiq joydan, akalar. Xudo xolasa, aka, qo'ylar zo'r ekan, gap yo'q. Otangizga rahmat, shunchalik olib kelibsiz. Buni qancha qilib berasiz, aka, buni? Buni mayda chuda qilib balanddan kelishdi, yoqtirmayman men ham. Bo'ladigan bo'ladiganni aytib qo'ya olaman, ya. Buni 4.5, 48, 5 million qo'yishdi kerak. Yopishtirib chiroyli 4 million 300 mingdan berishadi, uylarga yetib boradi. Barakasi bersin, akalar. Mana 4 million 300 ming so'mdan, xudo xolasa, akalar, aytgan narxdan ham, aka, chiroyli o'tib berasiz. Mana bir qator ko'rasizlar. Aytganimiz muhim emas. Aka, Qirg'izistonni, xudo Aloqalar xolasa chiqsin. Yetkazib beramiz. Aka, Qirg'izistonni qo'yini bilasiz, xudo xolasa sort toza. Mana dumbabosh kelishga, mana zotga olib o'zim tarbiyalab rejimida boqaman degan obunachilarim uchun, akalar, mana shunga ham tavsiya qilaman. Hamma taraflama o'ynayveradi, aka. Xudo xolasa mana bir qator e'tibor berasizlar. Ishqibozlar tez shoshilib aloqa chiqaverasizlar, akalar. Sonlari o'sha 65 bosh. Uzunligini qarang, aka, oq qo'ydi uzunligini. Metrajni qo'yiladi. Uzunligi ham, aka, 90 atrofida chiqib qoladi, aka, mana. Aha. Aka, bugunga xudo xolasa necha partiya qo'yib beramiz bu obunachilarimizga? Bugunga bir 4 partiya qo'yib beramiz. 4 partiya Videoda chiroyli oxirigacha qilaylik, ko'rib aka. tursin. Aha. 3 million 600 mingdan ham arashan qo'zi chiqarib 3 million beraman. 600 3 ming million so'mdan chiqarib 600 ming berasiz, aka. so'mdan. Otangizga rahmat, akalar. Ey, поддержка ni yorib turinglar, sizlar uchun narx sindirishda Davom zo'r etamiz. qo'ylar chiqarishda, xudo xolasa to'xtamaymiz. Layk tugmachani bosib obuna qo'ying. Navbatimizda ikkinchi partiyamizga beramiz. Yana ikkinchi partiyamizga, akalar, xudo xolasa yirik variantidan, lekin, aka, narxi arzondan. Videoni uzmasdan, aka, oxiricha ko'rib turing, ketgan vaqtingizga, aka, achinmaysiz. Buni, aka, sonlar necha bu yerda? Soni 12 dona. Soni 12 dona, bir qator ko'rasizlar. Bu ham Qirg'izistonniki. Hamma bu. Ha. Faqat sariq qo'y bo'lsa Qirg'izistonniki bo'lolmaydi. Qora qo'y Qorasi hammi? ham, ha, Aha. qorasi ham Qirg'iziston. Hurmatli obunachilar ko'raverasiz lekin Qorasi aka. o'ta baquvvat. Aha. Bu yosh o'yinchoqlikka beramiz aka. O'sha bular 7 oylik plus 8 oylikgacha. 7 oylik ana Ha, aka. 7 oylik. Lekin aka yosh o'yliga qaraganda bu Qirg'izistonni qo'yi yirik ekan. Yirik kallalar. Uzunligini qarang akalar. Uzunligini. Bir kalla boshlaringga, kalla boshiga e'tibor berasizlar akalar. Xolisi uzun uzunlardan aka. Mana olang baraka topasiz aka. Qirg'izistonni qo'ydi aka, rivojlanish yaxshi bo'ladi aka. Suyak yirik uzun qo'y bo'ladi aka. Xudo xohlasa tavsiya qilaman, olib qo'ying aka. 5 oymi yo 10 oyda xohlasa sababini qilib boqing aka, daromad tagida qolasiz. Mana sizga sof foyda, mana sizga daromad aka. Qo'y basini nechiga beramiz aka? Qo'y buni ham 80 ga beraveramiz. 80 ga beramiz aka, mana ko'raverasizlar. Xudo xohlasa ishqibozlar tez shoshilib aloqa chiqaverasizlar aka. Bitta olasizmi, o'nta olasizmi aka? Ish bitadi. Bitta olayotgan deb aka, odam ajratmaymizmi mana? Qarang aka, mana Bu qarang. joyda 5 million. Mashalloh. Bittadan like bosib qo'yasizlar. Buni aka dastlabkilar qancha qilib beramiz? Toshkentgacha qilib beraman. Toshkentgacha Toshkent. yebish necha kun kafolat? 10 kun kafolatini beraman. 10 kun bemalol sinab ko'rib olaverasizlar akalar. Yo'tal kasali yo'q aka Yo'q, orasida. yo'q, u yo'tal kasal, yemasa ichmasa avvalo qo'y bunaqa bo'lmaydi. Bo'lmaydi aka, mana bir qator Sog'lomligidan ko'raverasizlar. shunchalik. Aka, O, qo'zlar. o'zimizni 8 oylik, 9 oylik, 10 oylik o'zimizni hisor qo'ladi ham aka, uni damini beradi. Mana Damini qo'ylar beradi. qarang aka, baliq u aka. Qo'y zo'r gap, otangizga rahmat aka. Narxini qancha qilib beramiz Narxini aka? buni qara, sariq qora qilinmaydi. Buni Aha. 4,5 qo'ysam ham ko'taradi, 46 qo'ysam ham ko'taradi. Bunga ham 4 million 300 mingdan berishadi. Alloh beraka. Bu ham ketadi. Bu ham shundan narxi Barakasini ketaveradi. bersin akalar. Mana xudo xohlasa ko'ramiz, lekin aka qo'ylar yirik narxiga arziydi aka. Bo'ladigan bo'ladigan qo'ylar akalar. Oling 5-6 oy sababini qilib boqing aka. Bir oydan keyin sotsangiz ham aka yaxshi daromad, 1-2 million daromad bor aka bu qo'ylarda. Yo'q deganda. Ha, aytadi o'sha optimcha arzonchi deydi, bekorga arzonchi emas-da bu o'sha. Albatta. Birinchi qo'l xudo xohlasa 400 ta, 500 ta, 600 ta qo'yib, xudo xohlasa xalqimizga tarqatiladi. Navbatimizda 3-partiyamizga beramiz. Videoni uzmasdan oxirigacha ko'rib turing. Hali bundan da arzonlari, sifatlari hali oldinda. Xudo xohlasa aka, dastlabkidan muammo yo'q. Aytilgan narxlar muhim emas aka. Siz beradigan narx muhim aka. Xudo xohlasa bu apteka narxi emas, Yo'q, aka. yo'q, apteka. Aha. Savdo sunnat. Dastlabkasi qayerga qilib beramiz aka? Toshkentgacha qilib beraman. Toshkentgacha aka bесплатный ketaveradi. Xudo xohlasa bo'ybasini nechiga beramiz? 70 plyus minus. 70 plyus atrofida olaverasizlar akalar mana. O'zlar. Bitta olasizmi, o'nta olasizmi, telefon qiling, aloqa chiqing, ish bitadi, Qo'y sonlar serap, 8 bor. bu hozir oxiri deb to'xtalib qolishmasin. Telefon qilishaversin. Qachon ko'rsa ham qo'y serap Yilini qilib ikki qo'y bo'ladi. Yilini aka. Bir oy olib kelib, Yo'q, yo'q, unaqa emas. Chiqmaymiz aka. Shu qo'limizdan keladi, yil 12 oy shu ishni ichidamiz. Boshqa ish qo'limizdan kelmaydi. Boshqa ish to'g'risi. qo'l. Buni mana bu allab ketib yo'q aka. Yo'q, yo'q, unaqasi yo'q. Mana Narx qancha buni? bir joyga aytaman, 4 millionni pastdan chiqqan yo'q, 100 ming, 200 ming emas. Aha. 400 mingdan kam 3 million 600 mingdan olgan odam maza qilsin. Ey. Toshkentgacha dastlabkasi. 3 million 500 ming so'mda videoni boshida aka. 3 million 600 ming so'm dedim. Videongizga qarang boshidan. 3 million 600 ming so'mdan mana bu bor ekan. 3 million 600 3 ming million so'm. 600 ming so'm. Akalar mana. Ko'raverasizlar, yirik qo'ylar so'rti toza xohlasa novvotinglardan. Shu bilan aka shu oxir Ha, partiyamiz aka. endi oxirgisi shu. Ha. Telefon qilishaversin. Xudo xohlasa bemalol telefon qilib aloqa chiqaversin. Shu bilan videolarimizni yakunlasak, sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz, like bosib aka va pastdagi podpiska yo obunani bosib qo'ying. Xudo xohlasa siz uchun zo'rlardan narx, pul arzonlardan chiqarishda to'xtamaymiz.